Mayli, Alloh uchun kechiramiz bu xato. Saturn janoblari. Aka, Xullas, bitta narsa aytmoqchiman. Man xato qildim, aka, tushundim, aka. Hammasini tushundim, aka. Yoshlik qildim. Siz man akamni o'g'lingizda akalik qildingiz, mehr berdingiz. Hech kim yordam bermaganda oldingizga tortib, ukam, san nokaut qilishing kerak, xudo xohlasa. Man seni tushundim, ukam, yoningizga oldi, aka. Man yoshlik qildim, xatoyimni tushundim, aka. Alloh uchun kechiring, aka. Man yana aytaman senga. Sani o'sha kuni efirda ham aytdim senga, to'g'rimi? Ukam, sani Alloh uchun kechirdim. Bunaqa ulug' kunlarda senga man birorta yomon gap gapirganman. O'zi o'sha kuni asabim chiqdi. Manda ham xarakter bor, senda ham xarakter bor. Nimadir bir-birimizga to'g'ri keladi. Ha, hozir ham aytaman, unda ham oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Man seni Alloh uchun kechirganman. Дальше bos, oldinga qara, to'xtama. Umuman bunaqam yo'q. Man sizni yaxshi ko'raman, Alloh uchun, aka. Allohdan botish kerak. Man ham, Xudo xohlasa, mana safarga ketyapman. Mani ham maqsadlarim bor, bilasan. Xudo xohlasa. Maqsadim yo'lda, o'shaning uchun oldinga harakat qilib ketyapman. Hamqon, Behruz. Man просто sani ham shunda borib bo'lib kelishingni xohladim, yomonligim yo'q. Endi shunaqa bo'lib qoldi. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bu bolaga nisbatan yomonligim yo'q. Omadini bersin, man faqat tizaman. Xullas kalom, man bitta arzimas sovg'a olib kelgandim. Tailand issiq. O'zim bormasam ham akamga. Bu tezda original, aka. Quyoshdan saqlanadi. Man yaqinda original degan narsani bildim. Yaqinda nimalar bo'ldi, endi qilayotgan ishlar. Mani ham Mayli, Alloh uchun kechiramiz. Bu xatolarni qaytib qilmaydi, yoshlik qildi. Xudo xohlasa. To'g'ri yo'l ko'rsatib, Xudo xohlasa gazini bosadi. To'g'rimi, uka? Inshaalloh. Bunaqa xato qilma ikkinchi. Nokaut Juda ko'p kishi mana aytdi. Oltinchida urushar ekan, bitta shart. Oltinchida urushgan payti nokaut qilsang, keyin boshqacha gap qilamiz. Yana bitta narsa Menga aytay. senga sen. Bundan bizga 1 ellik qizig'i yo'q. To'g'risi gap. Bundan Ey, bu bizga narsani bizdan 1000 faqat oldinga bor, omading. Yana bitta gap. Gazuy. Saturndan yangi trend hit bo'ladi. Jonim akam, tog'im akam tez kunda. Mani ikkita Hoji ukam Amirxon bor, kelyapti. ikkita akam bor. Hoji Amirxon kelyapti. Akajon. Bitta gul kam ekanda.